Jahongir aka, nima keldi? Xullas, bitta klient yozdi bizga. Mandan olmagan, boshqasidan quyon olgan ekan. 2 hafta boqdim, sal qaromayapman. Shunga qaytarib bermoqchiman. Sizga bersam maylimi? Bizani videolarimizni ko'rgan-ku fermalar. Desam, bo'pti, mayli dedi, olib qo'yaveramiz dedim. Lekin yorib. Baribir наполнитель o'rniga anaqa sherali bor ekan, yeyish uchun pampers kiygizsa bo'lar ekan. Ko'rib olinglar. В принципе, uyda yurgan, mana asallagan. Bu ham quyonni orasiga qo'shib qo'yamiz. Pampersni yechamiz. Mana ko'ringuvchi qanchalik effektli. Man kuchuk mushuklarga qilganini ko'rdim, quyonga birinchi marta ko'ryapman, lekin zo'r o'ylashdi. Hozir. Mana ko'ringuvchi. Mana. Teglari ham toza, в принципе. Gap yo'q.